Assalomu alaykum. Bugun biz sizlar bilan mazali tvorogli pirog birgalikda tayyorlaymiz. Kerakli mahsulotlarni ekranda ko'rishingiz mumkin. Birinchi bo'lib pirogimizga xamir qilib olamiz. Kattaroq idishga un va razrihlitilni elakdan o'tkazib olamiz. Keyin tuz, vanilin shakar va shakar solib yaxshilab aralashtirib olamiz. Endi sariyog' solib, videoda ko'rsatilgandek kroshka holiga keltirib olamiz. Keyin tuxum solib xamir qilishni boshlaymiz. Xamir qilayotganda ozgina sovuq suv ham sovuramiz. Xamirimiz shunaqa yumshoq chiqishi kerak. Keyin xamirimizni ikkiga bo'lib, pishovoy plyonka bilan o'rab, morozinlikka 40-50 daqiqa qo'yib qo'yamiz. Endi pirogimizni nachinkasini tayyorlab olamiz. Kattaroq idishga tvorogimizni solib, tuxum chaqib, shakar qo'shib, manniy kruppa qo'shib, blenderda yaxshilab aralashtirib olamiz. Endi formamizni yog'lab olamiz. Bitta xamirimizni morozilkadan olib, qirg'ichni katta tarafidan o'tkazib olamiz. Qirg'ichdan o'tkazilgan xamirlarimizni yoyib chiqamiz. Endi nachinkamizni xamirimizni ustiga qo'yib, tekislab olamiz. Endi mevalarimizga ozgina kraxmal qo'shib aralashtirib olamiz va mevalarimizni nachinkani ustiga sepib chiqamiz. Endi ikkinchi xamirimizni ham morozilkadan olib, qirg'ichdan o'tkazib olamiz. Qirg'ichdan o'tkazilgan xamirlarni yaxshilab tekislab chiqamiz. Pirogimizni qizib turgan duxovkada 180 gradusda 35-40 daqiqa pishirib olamiz. Mana mazali tvorogli pirogimiz ham tayyor. Endi dasturxonga tortsak bo'ladi. Agar videomiz yoqqan bo'lsa, like bosishni, kanalimizga obuna bo'lishni va do'stlaringiz bilan bo'lishni unutmang. Yoqimli ishtaha. Assalomu alaykum. Bugun biz sizlar bilan duxovkasiz tayyorlanadigan cheescake'ni birga tayyorlaymiz. Kerakli mahsulotlarni ekranda ko'rishingiz mumkin. Birinchi bo'lib pisochni pechenyelarimizni blenderda yoki videoda ko'rsatilgandek o'xlovda maydalab olamiz. Eritilgan saryog'ni pechenyemizning ustiga qo'shib, yaxshilab aralashtirib olamiz. Keyin pishiradigan formamizni yog'lab olamiz, cheescake yopishib qolmasligi uchun. Endi formamizga solib, yaxshilab tekislab chiqamiz va xolodilnikka yarim soat 1 soatga qoldiramiz. Endi cheesecake'imizning nachinkasini tayyorlaymiz. Jelatinni alohida idishga suv solib, ivitib olamiz. Endi kattaroq idishga tvorojniy sir solib, shakar solib, mikserlab olamiz. Keyin vanilin shakar qo'shib, mikserda aralashtirib olamiz. Keyin slivki solib, uni ham yaxshilab aralashtirib olamiz.
Nachinkaga jelatin solishdan oldin 30 sekundga mikrovolnovkaga qo'yib eritib olamiz va nachinkamizga qo'shib yaxshilab aralashtirib olamiz. Endi xolodilnikdan formamizni olib, nachinkamizni ustiga qo'yib tekislab olamiz. Cheesecake'imizni minimum 5-6 soatga xolodilnikka qo'yib qo'yamiz. Endi cheesecake'imizni xolodilnikdan olib, o'zimiz xohlagan mevalar bilan yasatishimiz mumkin. Agar sizlarga videomiz yoqqan bo'lsa, like bosishni, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Yoqimli ishtaha!